Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. E'tiboringiz markazida hududimizda yuz bergan voqea hodisalar tafsiloti bilan TTV yangiliklari axborot dasturi studiyada Nafosat Rustamova. Bugun yurtimizning barcha maktablarida 2021-2022 o'quv yili yakunlanib, so'nggi qo'ng'iroq sadolari jaranglada. To'rtko'l tumanidagi barcha umumta'lim maktablarida ushbu sana munosib tarzda nishonlandi. Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumani bo'yicha jami xalq ta'limi bo'limiga qarashli 66 ta umumta'lim maktablari mavjud bo'lib, ularda jami 40534 nafar o'quvchi yoshlar ta'lim tarbiya olib kelishmoqda. Bularga jami 2500 dan ortiq pedagoglar ta'lim tarbiya berishmoqdalar. Joriy yilgi 2021-2022 o'quv yilida jami 11-chi sinf o'quvchilaridan 2439 nafar hamda 9-chi sinf o'quvchilaridan 3381 nafari o'qishni tamomlashdi. Bugun mamlakatimizdagi barcha umumta'lim maktablarida so'nggi qo'ng'iroq sadolari yangradi. Bu kun bilimga chanqoq, beg'ubor orzular qanotidagi yoshlar va mehridaryo ustozlar, farzandi kamolini ko'rib quvonayotgan ota-onalar va nabiralarga oq yo'l tilab duo qilayotgan otaxon va onaxonlar uchun chin ma'noda bayramdir. To'rtko'l tumanida joylashgan 27-chi sonli umumta'lim maktab bitiruvchilari ushbu sanani o'zgacha shukuhda nishonlashdi. Bugun biz yoshlar uchun unutilmas kun, ya'ni bitiruvchi kuni hisoblanadi. Kecha muhtaram prezidentimiz bizga o'z tabriklarini yo'lladi. Biz bundan juda ham xursandmiz. Yangi yosh avlod sifatida men o'zim kelajakda oldimga qo'ygan barcha maqsadlarimga erishaman va tengdoshlarimga ham bu maqsadlarga yetishda omad tilab qolaman. Tumanning 40-chi sonli umumta'lim maktabi bitiruvchi o'quvchilari maktabni tark etishni xohlashmadi chog'i. O'z sinflarida o'tirgan sinfdoshlar dildan suhbat qurdilar. Yigirma beshinchi may sanasi tumanning 51-chi sonli umumta'lim maktabida ham munosib tarzda nishonlandi. Bugun bizning maktabimizda bitiruvchilar bayrami. Shu bitiruvchilar bayramini bag'ishlab prezidentimizning aydan so'zlari meni shunday aniq ruhlantirdi, hatto kechasidan uxlamadim ham desam bo'lar. Sababi prezidentimizning bu qutlug' so'zlarinda biz yoshlarning unga qarab harakat etmagimizga sabab bo'lgan so'zlar, qimmatli so'zlar o'rin olgan deb bilgan. Men ham ilha buyuk shoirlarimiz Maqtumuli Alisher Navoiy, Zulfiya xonim, Ajinya Ziyali shoirlarimizning darajaligini havas etib, shulardan ilhom olib ko'plab shiirlar yozib turgan. Prezidentimizning bizga yaratib bergan sharoitlarini ustozlarimiz bo'lsa, muallimlarimiz bo'lsa, inonchini kelajakda yuqori o'quv joylarina kirib o'rinlamog'i o'z ko'nglimga duvdim va ularning inonchini chetki og'odan bo'lib ham o'rinlamog'i va'da beryarim. Bugun bo'lsa bitiruvchilar bayrami bilan bitiruvchilaringiz klassdoshlarimni chin yurakdan qutlayar. Qutlamoq bilan birlikda ularga kelajakki yo'llarida omad tilayar. So'nggi qo'ng'iroq. Bu jumla har bir ko'ngilda o'zgacha jaranglaydi, ayniqsa bitiruvchilar qalbida. Yurtimizdagi barcha bitiruvchilarning kelajakdagi ishlariga omad va muvaffaqiyatlar tilab qolamiz. Beruniy tumanida joylashgan 51-chi sonli umumta'lim maktabida ham so'nggi qo'ng'iroq tadbiri o'zgacha shukuhda o'tkazildi. Mamlakatimiz rivojida yoshlarning o'rni alohida. So'nggi yillarda maktab ta'limiga yoshlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etilishiga qaratilgan sa'y-harakatlar bugun o'z natijasini bermoqda. Yurtimizning barcha joylarida bo'lgan kabi Beruniy tumanida ham 72 ta umumta'lim maktablarida so'nggi qo'ng'iroqlar jaranglab, 2204 nafar bitiruvchilar yetuklik shahodatnomalarini qo'liga olib, katta hayotga qadam qo'yish arafasida turishibdi. Tumandagi barcha korxona va tashkilot rahbarlari o'zlari ta'lim olgan maktab dargohlariga bitiruvchilarni tabriklash uchun tashrif buyurishdi. Shuningdek, tuman hokimi Atabek Saparbayev ham o'zi bilim olgan 51-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabiga kelib, bitiruvchilarga o'zining eng ezgu tilaklarini yo'lladi.
O'zbekiston Respublikasi prezidentining maktab bitiruvchilariga yo'llagan tabrigini o'qib eshittirdi va maktab kutubxona fondiga O'zbek va jahon adabiyoti durdona asarlarini sovg'a qildi. So'nggi qo'ng'iroq. Bu kun nafaqat bitiruvchilar uchun, balki ularning ota-onalari va ustozlari uchun ham hayajonli va unutilmas kun. Ko'zlaridan tomgan marjon yoshlarila bir-biridan ayrilayotgan sinfdoshlar qalblarini so'nggi qo'ng'iroq sadolari jumbushga keltirdi. Bitiruvchilar uchun eng so'nggi marta jaranglagan bu sado ularning qalblarida bir umrga muhrlanib qolishi shubhasiz. Navbatdagi lavhamiz Xorazm viloyati Qo'shko'pir tumanidan tayyorlangan. Bugun Xorazm viloyati Qo'shko'pir tumani Xayrobod qishlog'idagi 20-chi umumiy o'rta ta'lim maktabida kamol topib, 11 yil shu dargohni ikkinchi uyi deb bilib, ta'lim tarbiyani o'qituvchilari orqali o'rganib, so'ngra katta hayotga qadam qo'yayotgan o'quvchilarning bitiruv kechasi o'tkazilmoqda. Tadbirda tuman hokimi o'rinbosari, oila va xotin-qizlar bo'limi boshlig'i Sayyora Xudoybergenova bilan birgalikda Xayrobod mahalla fuqarolar yig'ini inspektori Shuhrat Bekjonov ham ishtirok etib, bitiruvchi yoshlarga ulkan zafarlar tilashdi. So'nggi qo'ng'iroq kechasida maktabning yosh o'g'il-qizlari ajoyib raqslarni ijro etib, davrani yanada boyitishdi. Raqslar davomiyligida 11-A sinf qizlari ham o'z chiqishlarini namoyish etishdi. Bugün maktabimizda ajoyib tantana, so'nggi qo'ng'iroq bayrami. Aziz o'g'il-qizlarimizni, farzandlarimizni katta hayotga qadam qo'yotganliklari bilan, mustaqil hayotda o'z o'rinlariga ega bo'lib, kelajakda yaxshi bir kasb egasi bo'lib, yurtimiz, elimiz ravnaqi uchun xizmat qiladigan ajoyib insonlar bo'lib yetishishida tilakdoshman. Faol o'quvchi sifatida 11-B sinf bitiruvchisi Faxri Yorliq bilan taqdirlandi va o'zining so'nggi qo'ng'iroq kechasiga bag'ishlangan she'rini barchaga o'qib eshittirdi. Shu jumladan 11 yil tahsil berib kelgan sinf rahbarlariga o'quvchilar o'zlarining sovg'a-salomlarini taqdim etishdi. Ota-onalar ham farzandlarining baxtli kunlariga guvoh bo'lib, ularning sinf rahbarlariga o'z minnatdorchiligini bildirishdi. Hurmatli sinfdoshlarim, men sizlarni bugungi 25 may bitiruvchilar kuni bilan chin dildan tabriklayman. So'ngra sinf rahbari ham bitiruvchilarga o'zining samimiy tilaklarini bildirib o'tdi. O'quvchilar ham minnatdorchiligini qarsaklari orqali bildirib, 11 yillik bergan ta'lim tarbiyasi uchun minnatdorchiliklarini bildirdilar. Xorazm viloyati Bog'ot tumanida joylashgan 33-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida boshlang'ich sinf o'quvchilari ishtirokida "Xayr, birinchi ustozim" deb nomlangan tadbir kechasi bo'lib o'tdi. Ustoz otangday ulug' degan hikmatda olam-olam ma'no bor. Hatto otani quyoshga qiyos qilamiz, ko'klarga ko'tarib maqtaymiz. Ammo otadan ham ulug' deb nisbat beruvchi inson ham borki, bu ustozdir. Haqiqatan ham ota seni yedirib, ichirib voyaga yetkazadi. Ustoz esa ma'naviy kamolga yetishing, ilm ma'rifat cho'qqilarini zabt etishingga ko'maklashadi. Xorazm viloyati Bog'ot tumanida joylashgan 33-chi sonli umumta'lim maktabida "Xayr, birinchi ustozim" deb nomlangan tadbir kechasi bo'lib o'tdi. Ushbu tadbirni 4-B sinf o'quvchilari o'zlarining she'riy chiqishlari bilan boshlab berishdi. Ustoz otangday ulug', ustoz qadami ulug', ustozning har kalomi ilmu hikmatga to'lug'. Dördüncü B sınıf o'quvchilarining sınıf rahbari Guljamol Qutlumuratova bolajonlarni katta sınıfga kuzatar ekan ichidagi hayajonini yashirib tura olmadi. Mana hozir 4-B sınıf o'quvchilari o'rtasida o'tkazilgan "Xayr, birinchi ustozim" nomli tadbirini tomosha qildik. Tadbir juda ham mazmunli, ma'noli, qiziqarli tarzda bo'lib o'tdi. Shu tadbirni va o'quvchilarni shunday natijaga erishishida ustozi Qutlumuratova Guljamilaning mehnatlari, qanchalik bilim bergani sezilarli darajada namoyon bo'ldi. Ustozi Qutlumuratova Guljamila maktabimizdagi eng faxrli ustozlardan biri hisoblanadi. Guljamila ustozimiz o'z ish jarayonida juda ko'p natijalarga erishgan. Mana yaqinda o'tkazilgan kichik olimpiadada ustozning shogirdi Xudoybergenov Amirxon hudud bosqichida ham va tuman bosqichida ham faxrli birinchi o'rinni egalladi. O'quvchilari juda ham zukko, bilimdon, qiziquvchan ekanligi albatta bilinib turibdi. Ustozimizning ishlariga ham va bitiruvchi o'quvchilarning keyingi o'qish va ishlariga ham
omadlar tilab qolaman. Tadbir so'ngida o'quvchilar maktab ma'muriyati tomonidan faxriy yorliq bilan taqdirlandilar. So'nggi yillarda qishloq xo'jaligida yer va suv munosabatlarini tartibga solish, qishloq xo'jaligi ekin yer maydonlaridan samarali foydalanish, sohaga innovatsion texnologiyalarni joriy qilish, paxta va g'alla maydonlarini kengaytirish, bog' va tokzorlarni maqbullashtirish orqali mo'l hosil olishga alohida ahamiyat qaratilmoqda. Shuningdek, Qoraqalpog'iston Respublikasi To'rtko'l tumanidagi 1888-yildan beri faoliyat yuritib kelayotgan ko'p tarmoqli chorvador fermer xo'jaligi ham chorva, parranda, baliqchilik, asalarichilik, bog', uzumchilik, paxta va g'alladan katta daromad olib, yurtimiz iqtisodiyotiga ham munosib hissa qo'shib kelmoqda. Fermerlarning davlatimiz rahbari tomonidan qo'llab-quvvatlanishidan minnatdor bo'lgan fermer xo'jalik rahbari Ismoil Serjanov qilinayotgan ishlar va kutilayotgan hosil borasida qisqacha to'xtalib o'tdi. Fermer xo'jaligimizga yil 17 gektar yerga urug' sepgan edik. Meni ko'rib turganlaringizdek juda bir buğdayimiz yaxshi nal olib, juda bir yaxshi hosil beryapti. Hasıl bir başladı. Mina bəse agrotexnik qaydalarını öz vaxtında qılıb, mina qala versə indi neçə illərdən beri mina fermerlərimiz qəllə də bir cüdə bir qınçıqlığa tur gəlib yatırğan idi. Mina prezidentimizin bir yaxşı qərar çıxardı. Şu qərarı mina fermerlərimizi cüdə bir ruhlandırğan halda iş başlayıb atırmız. Əvvəlki illəri buğday tapşırğanımız bilən xarajatni umuman qaplamasaydı, qaplam ikiyə yatırğan idi. Hazırki vaxtda mənə prezidentin çıxarğan qərarları çıxarğanı mənə buğday tapşırıqlarını məsələn 30 sentrdən aladan bolsaq, buğdaydı 3 dövlətimizə 3000 somdan xarid narxını 3000 somdan belgiləyib atır. Yəni ondan taşqarı əgər məbada ondan taşqarı bir məsələn hazır bizə gəldik sentner məsələsi boyunca bir kəmidə 80, 90, 100 sentr gəldiyini hasıl aladan bulsaq, bu fermerlərin ixtiyarına xaləgən narxda birca baxasında satuğa yol verdi prezidentimiz. Cüdə bir çox qonşulu olub atırmız. Mamləkətimizin oziq-ovqat xavfsizliyini təminləş, el yurtumuz dasturxonunu yanada faravon qilish, qışlaq xo'jaligini barqaror rivojlantirish bo'yicha kompleks dasturlarni amaliyotga tatbiq etish, zamonaviy texnologiyalarni qo'llagan holda mahsulot turlari va eksport hajmini yanada oshirish bugungi kunning ustuvor masalalaridan biridir. Xorazm viloyati Xazorasp tumanida joylashgan 36-sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida may oyi jismoniy tarbiya fani oyligi munosabati bilan sport musobaqalari tashkil etildi. Prezidentimiz tomonidan ilgari surilgan 5 ta muhim tashabbusning ikkinchi yo'nalishi bo'yicha o'quvchi yoshlar o'rtasida sog'lom turmush tarzi hamda jismoniy tarbiya va sport keng targ'ib qilinmoqda. Xususan, yillari qalbida doimo sportga oshno bo'lish kabi tuyg'ularni shakllantirishga hissa qo'shadi. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz mana shulardan iborat edi. Keyingi dasturlarda yana sog' omonlikda ko'rishguncha xayr, salomat bo'ling.